yigirma yettinchi ravshan bobosining hovlisidan yugurib chiqdi yo'lni qisqartirib toshloq so'qmoq bo'ylab borarkan tikka tepalikdan pastga qarab ketdi jarlikdan o'tilsa oqtosh qishlog'i boshlanar edi u qo'rqib ketgan lekin buni hech qachon hech kimning oldida tan olmagan bo'lardi chunki buvasiga kulgu bo'lishni istamas uning o'tkir hazil mutoyibasiga bahona topilishini ham xohlamasdi bundan qishloqda nafaqat ravshan qo'rqar edi oqtoshning hamma katta odamlari ham karimboy otaning o'tkir tilidan hayiqishar edi uning har bir so'zi har bir luqmasi oqtoshliklarning ko'plariga tamg'aday yopishib qolar paravardida ko'plar ota qo'ygan laqablardan qutulolmay rosa xunob bo'lishardi men hech kimdan qo'rqmayman hech ham qo'rqmayman deya bor ovozi bilan baqirardi ravshan yugurib borarkan shu bilan o'zining pinhoniy dushmanini bamisoli qo'rqitmoqchi bo'lar edi ehhe he he hey men shu yerdaman oyi oyijon soy yoqasida pastakkina sim devorni oshib o'tdi u kattagina bog'ni adarlikdan ajratib turar adresa bo'ri kallasi deb ataluvchi ulkan qoyaga borib tutashgandi uzoqdan qoya chindanham bo'ri kallasini eslatar bu joylarning ko'pgina rivoyat va afsonalari o'sha qoya bilan bog'liq edi ularning birida bu o'lkada ancha mashhur temirchi pahlavon sheroz va tog'lar bekasi egamning baxtsiz sevgisi haqida hikoya qilinardi sheroz tog'lardan madan ajratib olarkan butazor orasida go'zal qizga nigohi tushadi va shu zahoti uni sevib qoladi qiz ham unga mehr muhabbatini beradi ammo qizning yovuz jodigar bo'lmish onasi yoshlarning qovushishiga qarshi chiqib pahlavon sherozni bo'rining tosh kallasiga tog'larning mangu qo'riqchisiga aylantirib qo'yadi egam sevgilisidan judo bo'lganiga chidolmay ana shu qoya ustidan turib o'zini pastga otadi va wa ugam nomli tog' daryosiga aylanadi bu rivoyatni ravshanga buvasi aytib bergan u minglab ana shunaqa afsonalarni bilardi har holda ravshan esini tanibdiki bobosi hamisha ona zamin bilan bog'liq tarix va rivoyatlarni gapirib berardi va ularning cheki yo'q edi bir professor hatto bobosidan ertak va afsonalarni yozib olib kitob holida chop ettirgandi oyi farhod akam menga nishonlarini berdi ravshan zinalar orqali ayvonga yugurib chiqdi oyi farhod akam qo'qqisdan u ostonada qaqqayib turib qoldi bamisoli so'zlar lattaga aylanib tomog'iga tiqilib qolganday edi oyi sizga nima bo'ldi deya shivirlay oldi u arang oyisining yorilgan peshonasi qonab ketgan o'zi gilam ustida qo'llari orqasiga qayrilgan holda yuz tuban yiqilib yotardi uning tepasida kavsharlash lampasi olovini purkab maks turardi azim deraza yonida qo'llarini sochiq bilan artayotgandi ahmad kursida o'tirardi ravshan shunday tez va noxos paydo bo'lgandiki dastlabki daqiqada bosqinchilar taraddud va sarosimaga tushib qolishdi saida o'zining asosiy stamgariga jon jahdi bilan tashlanib unga bor og'irligini tashlarkan o'g'liga qarata qoch bolam tezroq qoch deya chinqirishi uchun shu yetarli bo'ldi muncha ibillaysan şey azim qichqirdi maks ustidan saidani uloqtirib tashlashga intilarkan bolani ushla lekin saida uning qo'liga tishlarini botirib eshikka otilgan azimni oyoqlari bilan o'radi bola xonador qilib so'kinganicha u maksning yoniga ag'darilib tushdi oh, u manjalaqi saidaning ustiga dahshatli zarbalar kelib tusha boshladi uni uzoq urib tepkilashdi u hatto ingrab nafas olishdan to'xtaganida ham urib suyaklarini sindirishda davom etishardi oyi oyijon can, oyijonim yiqilib dumalab yana o'rnidan turib tizzalari va kaftlarini qonga bulg'ab ravshan yuqoriga bobosining uyiga yugurib borardi u haligina sanoqli daqiqalar ichida bosib o'tgan yo'l endi cheksiz darajada olisday o'tib bo'lmasday tuyulardi nihoyat tanish eshik ko'ziga olovday ko'rindi farhod aka u ko'z yoshlari va changdan yuzlari ifloslangan holda hansirab uyga kirib bordi darrov o'zini farhodga so'ngra karimboy otaga otdi buvajon u yoqda u yoqda u yoqda ko'z yoshlari gapirgani qo'ymas hansirab hiqillab yig'larkan tili kalimaga kelmasdi nima gap ravshan farhod bolaning yelkalaridan ushlab o'ziga tortdi uning yuzi dokaday oqarib ketgandi u dahshatli tuzatib bo'lmas bir fojia yuz berganini darrov payqadi da. payqadiyu lekin o'ziga o'zi uzu, ishonishdan qo'rqardi shuning uchun ham ravshandan biron xotirjam qiluvchi so'z hammasi joyidaligi faqat onasi yiqilib sal lat yegani yoki kasal bo'lib qolgani haqidagi xabarni birdan bir najot va mo'jizaday eshitgisi kelardi har nima bo'lgandayam u o'ylagan narsa bo'lib chiqmasin ishqilib lekin nihoyat ravshan uning butun ongi va aql idroki ishonishdan bosh tortayotgan dahshatli qismat haqida gap ochdi u yoqda oyimni o'ldirishyapti şey farhod aka qichqirdi ravshan uni o'ldirishyapti şey tezroq buvajon farhod bamisoli uyqudan uyg'onganday bo'ldi hayqirgancha xontaxta ustidan sakrab o'tib eshikka yetib bordida o'qday ko'chaga otildi mavjuda xola eshikka suyangancha qo'rquv bilan hozirgina farhod g'oyib bo'lgan eshikka qaradi karimboyataga nigoh tashladi u boltani olib chiqib ketdi dedi u lablari arang qimirlab endi nima bo'ladi dadasi farhod oyoq ostiga qaramay jon holatda qishloqqa qarab yugurardi bir necha bor yiqilib dumalab ketdiyu xuddi akrobatik tomosha ko'rsatayotganday yana oyoqqa turib yugurib ketardi jarlikdan uchib o'tib bo'ri kallasi qoyasi cho'qqisiga oyoq qo'ydiyu ko'z oldida namoyon bo'lgan oqtosh qishlog'iga nigoh tashlab haykalday qotib qoldi pastda quyuq zulmat qo'ynidagi akasining uyi o'rninda yorqin alanga osmonga o'rilardi bamisoli tosh devorli ba, uy emas benzin ombori yonayotganda edi farhod ixrab yubordi hayvonday o'kirib toshloq qiyalik bo'ylab o'zini pastga otdi yonayotgan uy atrofida bezovta odamlar yelib yugurishardi bir birlariga allanimalar deb qichqirishar chelaklardan olovga suv purkashar lekin ayni shu ishlari bilan uni qitiqlab battar quturishiga yo'l ochib berayotganday edilar alanga vajohat bilan qarshilik ko'rsatar o'zidan uchqun sachratib achchiq tutun aralash pag'a pag'a bug' taratgancha o'zini suvdan olib qochardi mahalla marshabi boshqarib bo'lmaydigan bu to's to'polonda qandaydir tartib bo'lishiga intilib odamlarga ko'rsatmalar berar lekin hammasi behudaligini ko'rib turardi shunda u bir birlariga surkalishib olovga juda yaqin kelgan bolalarga baqirgancha ularni nariroq haydashga tushar keyin yana joyiga qaytib kelib ko'ngilli o't o'chiruvchilarga yana buyruq berishda davom etardi farhod qayoqdan kelib qolding mahalla marshabi kichik xalilovni tanidi unga o'zini otib qo'lini ushladi nima deyish unga qanday tasalli berishni bilmay bezrayib qoldi farhod deya oldi u keyin chorasizlik bilan takrorladi farhod sen qaytdingmi farhod alangaga savdoiylarcha tikildi va alla nimalar deb shivirladi so'ngra asta qo'lini bo'shatib ortiga burildida shoshilmay nari ketdi farhod chaqirdi uni mo'rshab to'xta senga gapim bor farhod qo'lida bolta ko'tarib olganini ko'rib uning izidan yugurdi lekin u kechikkandi farhod olomon orasiga kirib xuddi suvga tushganday g'oyib bo'lgandi